Tajribada qiziqarli holatlar bo'lib turadi. Biz varikatsiyani ko'p operatsiya qilamiz. Bu unikal operatsiya. Ya'ni bu yerda varikatsiyali bemorda bir necha yildan beri bepushlik, varikatsiyali necha yil bo'ldi? 1,5 yildan beri farzand bo'lmayapti va biz tekshirganimizda bitta oylik gazospermiya, astenozospermiya, ya'ni soni kam, 1 gramda 15 million bo'lishi kerak. Bu bemorda 2,5 3 million va tuxumlar mayda bo'lib ketgan, ya'ni gipotrofiya. Albatta bu narsa bitta sabab varikatsiyali bo'lishi mumkin, chunki biz boshqa sabablarni ham tekshirdik, boshqa sababini topa olmadik. Shuning uchun bemorda urug'lari soni kamayib ketganligi uchun biz buni krioconservatsiya qildik oldindan, ya'ni urug'larni muzlatib qo'yamiz, varikatsiyani operatsiya qilib, 1 yil davomida kuzatamiz. 1 yil ichida urug'lar o'zgarish bo'lishi kerak. Bo'lmasa o'sha muzlatilgan urug'lar demak ishlatiladi, ekoq qilinadi. Hozir bu yerda sizlarga shu varikatsiyani o'zini ko'rsatmoqchiman. Ishkan qon tomirlar juda katta razmeri. Ishkan mana shu qopqora hammasi qon tomirlar, mana ko'rib turganlaringizdek mana bunday ishi yotibdi. Mana shu oylik gazospirin olib kelishimga bitta 3-chi, 4-chi darajali varikatsiyali. Hozir biz bularni bitta-bitta kesib olib chiqamiz. Ishkan qon tomirlarni shunday qilib davolanadi. Так. Desa bizni kuzatish davom eting. Varikatsiyali kasallikka hech qachon anaqa serozna munosabatda bo'lish kerak, bunga jiddiy qarashlik kerak, chunki bu urug'larda shunaqa holda 0% olib kelib qo'yishi mumkin, ya'ni sonni kamaytirishligi mumkin va bu o'tib ketgan sari bora-bora keyin katta problemalarga olib keladi.